gapni Rossiyadan telefon keldi. Bolasidan bittasi shikoyat qilib. Bundan 3 oy oldin bittasi masjidga bordiki, qarang. Dadam bilan onam bilan menga isloq qilib bering deb keldi bitta bola. Mana shu yurtdanda. Shuni bo'ldi gap yo'q. Nimaga? Dadamga nasihatib bering. Nimaga? Men kelinni tinch qo'ysin, xotin menga xizmat, ularga dolishilmas deyapti-da. Kelib 3 kun razbor qildik, yig'ladi. Kechirim so'radi, xullas kelam. Hozirgi yoshlari tafakkurida qiyomat qo'ying. Faqat nikoh qilmagandan keyin erga bo'ysunar ekan xolos. Qarang bu, ota-onaga kelin xizmatim bu 3 oy oldingi. Shu menda minib kelyapsam, xudo haqqi, men kim ko'rgan bo'lsa, mashinada 5 kun yurdim. Bolam, endi 40 qiz chiqdi. Ikkita o'g'limsiz. Mol qo'yib bor. Keliniz bilan bilan qara sovushtirgan desa, dada, u qilmaydi u. Bitta ikkita o'zi, bu 10 mol do'jimmas, dada, bu mumkin emas. Siz kelsangiz, kalami rasa ketamiz. Qaraysiz, otaga shunday debdi. Mashin meni bo'y yig'lab, kechma xutonga yuboraman, ibodatdek bo'lasa, nasa bu ana bu mas'uliyatsiz mana ko'ryapsiz muhtaramlarga ko'ylar aytamiz ey hidoyatga obuna bo'l islomlarga obuna bo'l desang kimen mana bolalarning natijasi beryapti ikkita hayotimda ikkita bo'ldi shu narsa ota-onaga kelin do'lishim emas xizmatni qilmay degan ikkita bola mana menga uchradi men nechta uchradi yana Alloh saqlasin bu yaxshilik emas bu qiyomat bu dunyoda miyasini qisyapti odasini qiyomatni undan battar qisadi Bilib qo'yinglar, nikoh to'y bo'lyapti. Qiz chiqarasizlar, nevara chiqarasizlar. Mana o'shib turgandir aka-ukalar. Boshda qildim deyishlik bilan qiz tamom. Delik, Obirjon bobom qizi bo'lsa, hoji bobomni qiyomat kuni ko'paytiramiz. Obirjon bobomga navbat kelganda ona bolalarini, farzandlar o'rqilar savol javob beradi. Yemoq, ichmoq, kiydirmoq ibodatiga. Demakki, qiziga nikoh qil, boshda qildim deguncha javob beradi. Bundan biyog'i Bo'yna soqtolarda erdi deylik Muhammad Sodir rais bo'lib bo'yna qiyansa eringa rizo qilishlik aytganini qilishlik qilmadigan qilmaslik Rasululloh akam sallallohu alayhi vasallam qizlari jannat malikasi Hazrat Fatima onamiz bir kuni ketilarda jiyani Aliga berganlar yig'lab kelyapti jannat otajon dedi u kuni yapti qo'rqiyapti kiyovingiz Alini norizo qilib qo'ydim O'g'irildim, aylandim, tiz cho'kdim, yolvordim. Alini yuziga sal tabassum yurdim. Nima hukm bo'ladi, qo'qiyapti, qarang. Rasululloh nima dedilar? Agar Ali rizo bo'lmasdan, agar vafot qilganida jannatini o'qimasdim, deyaptilar. Qizlarini jannat malikasini-ya. Qasiki ayol eriga qarab, siz jim o'tiring, nima qilib qo'yibsiz? Men qildim, tamom. Qo'lga patta olindi. Nabi dunyoda. Ayollar boshda qildish bilan tobiy vojib. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam afsus nadomatlar bo'lsinki, Miroj kechasi jannatdan do'zax ko'rsatilganda aksariyat ummat ayoli ekan do'zaxda yonayotgan, erini rizo qilmagan. Hattoki emizish kerak bo'lsa ham erdan so'rash kerak. Xitoyda bo'lsa ham palonchi chaqiron emizyapman, ruxsatmi deish kerak, boshqa ishni qo'yavering. Endi bu kiyov bolalarga nima bo'layaptiki? Faqat menga xizmat qilish kerak. Yo'q, aka-ukalar Kelin o'zini vojibotlari, xizmatlari shu xonadan keldimi? Shu haqiqiy ma'naviy ota-ona bo'lgan qaynota-qaytana xizmatini qiladi va ajr oladi va qiyomatda shunga daraja topadi. Boshqa narsa emas. Lekin mana Yevropaning ta'siri, internet ta'siri 8 bu narsa Yevropada xolos. Kelin ota-onaga xizmat qilmaslik. Kelyapti, mana qadam bosib keldi, kirdi. Bu Afsus nadomat bilan gapirilgan narsa. Demakki, qadam bosildimi? 3-4 oy ko'payib ketadi bu narsa. Bo'ysunmay qo'yadi. Hattoki, siz otalar dadangizni joyiga chiqmagansiz, kashini kiymagansiz. Onangizning ko'ziga kelinlar qaramagan. Hozir teppati ochib, teppati bir narsa bo'lib ketyapti-da. Qada boshladi. Qilmagan, aytmagan dedi Alloh. Yuraverga o'zi ibodatni hajga borib, ibodat qilib, masjidga jumaga borib, bizga aytmagan deydi. Siz javob berasiz, biz javob beramiz farzandlarga. Ashi turmushga chiqqancha qiz bolaga, bundan buyon o'g'il bolaga. Shuning uchun aka-ukalar, muhtaram aziz opoqlar, shuning uchun aytyapmizki, mintadan bittasi kirsa ham quloqqa ajoyimas bizning yutug'imiz. Mana to'yda bo'ladimi, bir kun oldi bo'ladimi, dunyo emas.
noz ne'mat ham qilmayman bunaqa, lekin ikki odam arum ma'rufga fursat bersalaringiz, insonlarda bolalar chunki inson ilmsizlik ayinmasda, bu Allohda hamma ham ilm ola olmaydi, yoki hamma ham bir ma'rifat ko'ra olmaydi, hamma kitob o'qa olmaydi, iloj bechora qalbda iloj yo'q. Lekin buni ad-dini nasihatun deydigan Rasululloh akram sollallohu alayhi vasallam, din nasihatdir. Shu nasihat bilan bo'ladi. Farzandlaringiz o'tirgizib, ilgari otalar, opog'lar sizlarni nasihat qilgan, o'g'lim manaqa, hozir bironta nasihatchi qolmagan. Hamma hech kim nasihat olmaydi, o'tir nasihat qilmay. Ona qizga faqat, ha, nebel olsa, turpa-to'sha qilsa, bir narsa qilsa, bir narsa qilsa. Ilgari katta-katta dadam rahmatli mana derdi. Dadam rahmatli mana deb aytasizlar, hoji bobo. Endi bizdan keyin bolalarimiz nima deydi? Masalan, tafakkur qiling. Masha sizlar oqsoqollar, dadangizni o'g'itini olib ham yurasiz. Dadam mana degandi deysiz. Lekin tafakkur qiling sizdan keyin bolalar nima deydi, dadam nima deydi degan so'zni o'zi bilmaydi. Bolasiga nima o'rgatadi? Bu kulfat, ummat uchun kulfat bu. Shuning uchun shu dunyoda bu uylanishlik, joylanishlik muhtaram akalar, ukalar, opog'lar negiram uylanadi. Inglizam hayvon ham bola tug'adi. Batariqa ular mu'minlarning uylanishi farz bo'lgan nikoh bilan uylanishi, solih solih farzand ko'rish, Alloh tanitish va farzandni Alloh tanitib qo'y daraja topish boshqa narsa emas. Farzand ko'rishlarizda men o'g'il ko'rdim, qiz ko'rdim, voy mana qildim emas. Qiyomatda shuning natijasini, ajrini olishlik. Ajri yo'y, salbiy yo'y ijobiy bo'ladi. Chiroq tarbiya qilsangiz Alloh bergan sabab inson, men senga shu hayot berdim, shuncha farzand berdim, men tanitdimmi, halol rizq berdimmi deb so'raladi. Shuning uchun yaralganmiz xolos, boshqa narsa emas. Inson bo'lsa hamma hayvon mavjudot yeb ichib tug'ilib katta bo'laveryapti. Endi musulmonlar islomda shuni bilinglarki, bu islomda mu'minlik musulmonning asosiy maqsad uylanishdan maqsad shu, boshqa narsa Alloh tanishlik farzandlari. Ashindagina inson daraja topadi. O'zi emas, zurriyotini kullukum ro'in. Bu bora hadislar rasululloh aytganlardek, hamma mas'uldir, boshqa narsa emas. Mas'ulmiz. Menga nima? Ana hozir men aytibman-ku, yosh buyuk uylangan bola dadasiga tutun qaytaryapti. Bu hali holvasi. Dadaga o 3 oydan oldingi razvorda dadaga qarab tashlanyapti. Betiga aytyapti, domlar, bu menga to'g'ri, bularga, yes, bularga ota-onam demayapti, bularga, bularga qo'lni buna qilib, men begis qilyapti. Men kim sindirib qo'yaman qo'lingni hozir dedim. Bularmi ota-onam, qiblagohim degan. Bu shuna uchun yo'q, xotin bularga ham xizmat qilish kerakmi deb o'ylayaptikan, bu shunaqa odamzotda aql ekanda. Inson shunaqa, shuning uchun inson mission esdan chiqaruvchi odam, adamiyot bo'luvchi siyg'alardan olingan ekanda shundan shun. Qani bitta birodar o'tdida onasi domla aytayapti, keyin yig'lab ko'nib keldik dod deb yig'layapti. Birodar bandalik, ya bandalik bilaman, onamni oyog'ini o'panmadim degan ekan. Jannatni izini o'pmoqchimisizlar turib qolganda, yoshlar, dodasi, onasi borlar, o'pin onasi yorilgan ana tindag'ashi, tovondashi onani nimasi? Jannatda shu ashi yer yorilgan kir anasi deylik oyoq ezadi. Qani qani o'psiz hoji bo'l, qani siz o'psiz, qani hazrat qani o'psa? Yo'q. Onasi borlar buni. To'g'ri sabr bo'l. Qani ona? Men onamni oyog'ini o'panmadim deb yig'layapti. Yaqinda bo'lgan narsa shu. Chunki bolalikda u o'panmaydi, yo ko'ngli kelsa ham qila olmaydi, lekin afsus nadomat o'ziga pushmon bo'ladi. Shuning uchun Alloh qabul aylasin. G'ofir ekanmi, kelayotgan kelin qudum barakotli bo'lsin. Kiyov bilan muhabbatli hayot nasib aylasin. Allohim solih solih farzand ne'matlantirsin. Endi kiyovlashib turgan bo'lsa tezroq bo'lsin. Rasa ishim ko'p, nikohga boramiz ekan, tayyor bo'lishim tayyor tursin. Ma'ud nabiy o'qiymiz inshaalloh, chiroq somi bo'lib, go'zal bir salomatlarni muhabbat bilan aytilsa inson inshaalloh, mana shu davosi bo'lgan shifolarga, bemorlarga shifo, ibodat, nur, baxt inshaalloh qalbimizga kirsa ajab bermas. Assalomu alaykum.